tanada buyrakda birinchi navbatda suyuqlik ko'payishni boshlaydi. Renin yetarli darajada toraytira olmasligi evaziga tashqarida suyuqlik ko'payadi. Suyuqlik ko'payishi evaziga bu yerdan endi o'z-o'zidan kaliy bilan natriyni qon tomirlar o'ziga singdirishni boshlaydi. Buni evaziga mana qon tomirlar endi kattayib ketishni boshlaydi. Bu esa tanamizda surunkalik davleniyaga olib keladi. Qachonki renin yaxshi ishlamasa, bu yerdan bir tomondan arteriya kiradi, bir tomondan o't qopini yo'llari o'tadi va suyuqliklar o'tadi va oxiri barcha suyuqlik jigardan aylanib o'tib, bizning suyukli organimiz o't qopiga tushishni boshlaydi. Endi buni evaziga bizda jigarda muammo bo'lishni boshladi. Jigardagi suyuqlik nazorat yo'qolishi evaziga esa o't qopidagi nagruzka tushishni boshlaydi. Ana shundagina davleniya holatlaridan yengil qutulishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni siz yillar davomida ichayotgan davleniyani tushiradi deb ichayotgan dorilaringiz bularga ta'sir qilmaydi. Ana shu o't qopini buzilganlik belgilaridan biri. Endi qarang, aytishingiz mumkin. Demak, men o't qopini davolashim kerak. Yo'q. Bu o't qopi oxirgi darajada buzilyapti. Birinchi buzilayotgan narsa buyragimizdagi nagruzka. Va buni evaziga tuz taqsimoti joyiga tushishni boshlaydi. Ya'ni bir yoqqa ko'pgina, ikkinchi tomonga ozgina ketmaydi. Undan tashqari qon bosimi normal holatga tushishni boshlaydi. Suyuqlik holatlari kamayishni boshlaydi. O't qopidagi infeksiyalarni yo'qotishga juda katta yordam beradi. Siz har kuni davleniyaga dori ichasizmi? Lekin yillar davomida dori ichgan taqdiringizda ham tuzalmayaptimi? Qarangda, davleniya dori ichganingizda faqat u raqamlarni pasaytiradi xolos. Ichingizdagi kasallikni emas. Lekin biz tinmasdan yillar davomida surunkali ravishda dori ichib kelyapmiz. Va maqtanib gapiradi ko'pchilik. Davleniya nimadan ekan desa, pochenniy davleniya deb qo'yishadi. Xo'p, o'sha buyrakda muammo bor ekan. Buyrak bilan ishladingizmi? Hech qiziqib ko'rdingizmi? O'zi buyrakda nima daxli bor? Qanaqasiga bizga davleniya beryapti u degan bir savolni berib ko'rdingizmi? Qarang, ko'pchilik buyrak deganda nimani tushunadi, aytaymi? Buyrak deganda ko'pchilik aniqroq qilib aytsak, qonni tozalaydi, siydik ishlab chiqaradi deb bilamiz. Qolgan ish bajaruvchi funksiyalariga qiziqmaymiz. Lekin u asosiy vazifasi siydik bilan qon ishlab chiqarish emas, qon bosimini nazorat qilish. Lekin biz bunga e'tibor bermaymiz va shuni hisobiga yillar davomida davleniyadan aziyat chekib kelyapmiz. Keling, bugun sizlarga mana shu haqida to'liqroq ma'lumot bermoqchiman. Yaqinroq o'tiring. Imkon qadar sizlarga ma'qul keladigan va sizlarga yondashadigan va foydali bo'ladigan ma'lumotni aytib o'taman. Unda boshladik. Buyrakda renin degan modda bor. Agar insonda renin moddasi buziladigan bo'lsa, ishlab chiqarishi, bu butun tanaga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni suyuqlik tizimiga keskin ravishda katta ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni qanday ta'sir ko'rsatadi? Imkon qadar sizga jaydari oddiy va soddaroq tushuntirishga harakat qilaman. Qarang. Buyrak deb tasavvur qiling buni. Buyrak. Buyrakda renin ishlab chiqarishda muammo paydo bo'ldi. Renin ishlab chiqarishida muammo bo'lishi evaziga, ya'ni buyrakimiz yaxshi ishlamagandan keyin renin vazifasi o'zi qon bosimini nazorat qilish. Bosimini nazorat qilish. Reninni nazorat qiladigan bu buyrak. Lekin buyrakimizni o'zi shamollatib qo'ysak yoki buyrakda ichki muammolar paydo bo'lishi va surunkali ravishda belda mana yumshoq joyida og'riq bo'lib yurishi evaziga yoki holsizlanib yurishi evaziga va boshqa holatlar evaziga buyrakda renin moddasi ishlab chiqarishi keskin ravishda ishdan chiqib qoladi. Ya'ni qancha ishlab chiqarilayotgani, qanday holatda bo'layotganini boshqaruvni yo'qotib qo'yadi. Otni boshqaruvni yo'qotsangiz nima bo'ladi? Xohlagan kuyga soladi. Xohlagan tomoniga chopib ketadi. Xuddi mana shunga o'xshab buyrakda ham renin holati buziladigan bo'lsa ishlab chiqarishi, u xohlagan kuyga solishni boshlaydi. Ya'ni bu bilan tanada buyrakda birinchi navbatda suyuqlik ko'payishni boshlaydi. Suyuqlik ishlab chiqarish buziladi. Endi qarang, savol berishingiz mumkin. O'zi renin nima? Nimaga javob beradi? Renin bu qon tomirlarini toraytirib, qon bosimini stabil holatda ushlab berish kerak. Ya'ni kengayib ketayotgan qon tomirlarini toraytiradi-da, qon aylanma holatini, ya'ni o'tayotgan kanalni to'g'rilab turadi. Kengayib ketgan ariqlar torayadi-da,
holat buzilmasligiga javob beradi. Ya'ni butun qon tomir tizimini bir xilda ushlab turishga javob beradi. Misol uchun, agar bu buziladigan bo'lsa, tanamizda misol uchun varikoz holatlari yo bo'lmasa qondagi qo'yiqlash holatlari vujudga kelishni boshlaydi. Yana ham oddiyroq tushuntiradigan bo'lsam, qon deb tasavvur qiling. Atrofida suyuqliklardan tashkil topgan. Ichida natriy, kaliy bor. Natriy, kaliy bor. Endi qonda renin yetarli darajada toraytira olmasligi evaziga tashqarida suyuqlik ko'payadi. Suyuqlik ko'payishi evaziga bu yerdan endi o'z-o'zidan kaliy bilan natriyni qon tomirlar o'ziga singdirishni boshlaydi. Buni evaziga mana qon tomirlar endi kattayib ketishni boshlaydi. Endi qarang, mana shu kengayish evaziga ichki organlarimizda gematomalar paydo bo'lish boshlaydi. Endi qarang, bu yerda qon tomir kengayishi evaziga suyuqlik kengayadi, shishlar paydo bo'lish boshlaydi. Bu esa tanamizda surunkalik davleniyaga olib keladi. Qachonki renin yaxshi ishlamasa, agar renin o'zini standart holatida yaxshi ishlab tursa, qon tomirlari toraygan holatda bo'ladi va hech qanday suyuqlik bo'lmaydi. Va biz mana hozirgi holatda normal holatda yurishni boshlaymiz. Endi qarang, bu buyrakdagi suyuqlik ko'payishni boshlagandan keyin nima bo'ladi? Buyrakdagi suyuqlik, nafaqat buyrakdagi suyuqlik, tanamizda har bitta qismidagi suyuqliklar avvalambor jigardan o'tadi. Jigardan o'tadi. Ya'ni bu yerdan bir tomondan arteriya kiradi, bir tomondan o't qopini yo'llari o'tadi va suyuqliklar o'tadi. Va oxiri barcha suyuqlik jigardan aylanib o'tib, bizning suyuqli organimiz o't qopiga tushishni boshlaydi. Endi keragidan ortiq suyuqlik ko'payishi evaziga o't qopida ham dimlanishlar va suyuqlik ko'payishiga olib keladi. Va bu o'z-o'zidan siydik yo'ldagi muammolarga ham olib kelishni boshlaydi. Va bizda surunkali davleniya holatlari kuzatilishni boshlaydi. Ya'ni yana zanjir effekti. Buyrakda suyuqlik ishlab chiqarish buzildi, ya'ni reninni nazorati yo'qolganligi uchun. Endi buni evaziga bizda jigarda muammo bo'lishni boshladi. Jigardagi suyuqlik nazorati yo'qolishi evaziga esa o't qopidagi nagruzka tushishni boshlaydi. O't qopidagi nagruzka siydik yo'llaridagi muammolar paydo bo'lishi, suyuqlikning keragidan ortiq bo'lishi evaziga o't qopi buyrakka nagruzka berishni boshlaydi va bir-biriga xalaqit berib yashashni davom etadi. Va biz surunkali davleniya holatiga tushib qolamiz. Pochenniy davleniya mana shunday ta'riflanadi. Ya'ni biz nimani davolashimiz kerak? Birinchi navbatda renin holatini yaxshilashimiz, ikkinchi navbatda jigardagi suyuqliklar kamayishi, uchinchi navbatda o't qopini yetarli darajadagi o'zini holatiga keltirib olishimiz kerak. Ana shundagina davleniya holatlaridan yengil qutulishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni siz yillar davomida ichayotgan davleniyani tushiradi deb ichayotgan dorilaringiz bularga ta'sir qilmaydi. Shunchaki qon bosim holatini to'g'rilab ushlab beradi xolos. Ya'ni reninni o'rniga ular qonni toraytirib berishga harakat qiladi. Vaqtinchalik. Lekin u dorini kuchi tugagandan keyin yana o'z holiga, yana bob-bayagidek holatga qaytamiz. Misol uchun bugun davleniya chiqqan bo'lsa, yana ertaga qaytadan davleniya holatlari kuzatilishni boshlaydi. Endi bir narsani tushuning. Buyrak suyuqlik jigarda ko'paydi. Jigardan keyin o't qopiga o'tdi. Endi o't qopida suyuqlik ko'payganini qayerdan bilsak bo'ladi degan savol berishingiz mumkin. Endi buni signallarini sizga qisqacha tushuntirib berishga harakat qilaman. Endi qarang, birinchi signal tez-tez siyish. Ikkinchisi siyish vaqtida xuddi kuyish holatida, achish holatida siyish holatlari vujudga keladi. U ham o't qopi buzilishidan. Ya'ni kuyish, achishish, siyayotgan vaqtda. Bu ham ana shu o't qopini buzilganlik belgilaridan biri. Uchinchi navbatda esa qorin ostida og'riqlar paydo bo'lishni boshlaydi. Aytasiz, jigarim og'riyapti deb qo'yadi ko'pchilik. Yo'q, jigar emas, o't qopida bo'layotgan muammolar. Ko'pchilik mana shu yerda jigarim og'riyapti meni. Endi nima qilsam bo'ladi? Yo'q, sizda jigar og'riq bermaydi. U o't qopini og'rig'i hisoblanadi. O't qopidagi og'riq esa unda suyuqlik ko'paygandan keyin kelib chiqishni boshlaydi. Uchinchisi, demak tushundinglar. Og'riq paydo bo'lishi. To'rtinchisi, hammani bedor qilgan, ya'ni qanday tushuntirsam bo'ladi? Doimo hammani xalaqit beradigan, jig'iga tegadigan holat. Kechki payt tez-tez uyg'onish holatlari vujudga kelishni boshlaydi. O'zi tez uyg'onadigan, tez betoqat bo'lishni boshlaydigan bo'lib qolasiz.
Nimaga betoqat bo'lamiz? Chunki renin buzilishi evaziga o'pkada ham muammolar vujudga keladi. Va suyuqlik o'pkaga ham o'zini ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi. Buni evaziga esa kech payt havo yetmasligi evaziga o't qopidagi muammo bilan qo'shilgan holatda kechalari tez-tez uyg'onish holatlari vujudga kelishni boshlaydi. Buni evaziga 5-holatimiz siydik rangi o'zgarganidan bilishingiz ham mumkin. Siydik rangi g'alati, sap sariq, layqa holatga chiqayotganga o'xshaydi. Va bu ham o't qopida muammo borligidan. Endi qarang, aytishingiz mumkin. Demak, men o't qopini davolashim kerak. Yo'q. Bu o't qopi oxirgi darajada buzilyapti. Birinchi buzilayotgan narsa buyragimizdagi nagruzka. Buyrakdagi nagruzkani to'g'irlash evaziga reninni nazoratga olinadi. Renin nazoratga olingandan keyin jigar faoliyati o'zini tiklashni boshlaydi. Agar jigar o'z faoliyatini to'g'irlab olsa, bo'ldi, o't qopiga tushayotgan suyuqlik o'z-o'zidan kamayadi. Va kamaygandan keyin o't qopi o'zini holatda ishlashga tushishni boshlaydi. Va buni evaziga o'pkamizdagi suyuqliklar ham kamayishni boshlaydi. Ko'pchilikda bilamiz, o'pkamda suv yig'ilib qolibdi, yana qaytadan oldiryapman va boshqa holatlarni aytishadi. Renin holati to'g'rilashi evaziga tanamizdagi suyuqlik tizimini joyiga keltirishimiz mumkin. Shuning uchun birinchi navbatda buyrakni to'g'rilashimiz kerak. Buyrakni to'g'rilash uchun esa buyrak tuzalishini xohlasangiz yugurib borib doktorga borib yotib olish kerak emas. Dori ichish, ukol olish kerak emas. Shunchaki oddiy xalqqa tabobatida shug'ullanilayotgan, foydalanilayotgan kerakli narsadan foydalansangiz bas. Uning uchun nima qilishimiz kerak? Imkon bo'lsa hozir daftar olib oling. Sizlarga kerakli maslahatlarni berib o'taman. Birinchi tavsiyamiz, hammamiz bilamiz, misol uchun arpa nonlarini iste'mol qilamiz. Tez hazm bo'ladi, boshqa deb. Endi biz nimadan foydalanamiz? Endi biz arpa suvini ichishimiz kerak. Bu buyrak bosimini do'st hisoblanadi. Buyrakka juda katta yordam beradi. Nima uchun? Chunki uning tarkibida kaliy juda ham ko'p. Va buni evaziga tuz taqsimoti joyiga tushishni boshlaydi. Ya'ni bir yoqqa ko'pgina, ikkinchi tomonga ozgina ketmaydi. Undan tashqari qon bosimi normal holatga tushishni boshlaydi. Suyuqlik holatlari kamayishni boshlaydi. Arpa suvini ichish evaziga. Uni qanday tayyorlaymiz? Juda ham oddiy. Yozib oling. 2 osh qoshiq arpani olamiz, 2 litr suvga solamiz, 20 daqiqa davomida qaynatamiz. Va uni olganimizdan keyin bir kunda 2-3 mahal tabiz tortgancha iching. Ko'ngil aynish holatigacha emas. Tabiz tortyaptimi? Iching. Tabiz tortmasdan qo'yyaptimi? Bo'ldi, to'xtatamiz. Bu buyragimizga juda katta yordam hisoblanadi. Chunki yuqorida aytib o'tganimdek, uning tarkibida kaliy juda ham ko'p. Ikkinchi maslahatimiz maydanoz. Buni ko'pchilik ko'rgan, biladi, lekin kam iste'mol qilamiz. Lekin buni foydasini bilgan insonlar ko'p iste'mol qiladi. O't qopi kasalligi bor insonlarga ham maydanozni iste'mol qilishni tavsiya qilaman. Hozir bolalar rasmini chiqarib qo'yishadi bu yerda. Ko'rib tushunib olishlari mumkin nima haqida gap ketayotganini. Hammangiz ko'rgansiz, hammangiz bilasiz, lekin iste'molni kam qilamiz. Buni qanday foydalari bor? O't qopidagi infeksiyalarni yo'qotishga juda katta yordam beradi. Ya'ni o't qopidagi infeksiya yo'qolishi evaziga suyuqlik joyiga tushib normallashib boshlaydi. Bu esa buyrakka foyda beradi. Buni qanday qilamiz? Bir dasta maydanozni olamiz, yaxshilab maydalab tashlaymizda, ertalab yarimta limonni olib, 1 stakan suvga limonni siqamiz, maydanozni qo'shib, ertalabda och qoringa ichamiz. Va bu esa bizda o't qopidagi holatlarimizga ham foyda berishni boshlaydi. Buni limon qo'sh odatini davleniyasi tushib ketadigan insonlarga tavsiya qilmayman. Unday insonlar, davleniyasi tushib ketadigan insonlar maydanozni ertalab o'zini suvga qo'shib ichsa ham bo'laveradi. Davleniyasi ko'tarilib ketadigan insonlar yoki davleniyasi bir xilda turadigan insonlar ham limon qo'shib iste'mol qilsa bo'laveradi. Lekin davleniyasi tushib ketadigan insonlarga limonni qo'shib ichishni tavsiya qilmayman. Va 3-tavsiyam. Bu hammamiz bilgan va eshitib turib amal qilmaydigan yog'larimizdan biri. Ya'ni qanday? Zaytun yog'i. Zaytun yog'i bizga nima foyda beradi? Zaytun yog'i bizni yuqorida aytib o'tganim, qon tomir yo'llarini, ya'ni devorlarini mustahkamlashga yordam beradi. Va undan tashqari buyrak himoya, ya'ni buyrakning himoya maydonlarini shakllanishiga ham yordam beradi. Uni qanday iste'mol qilamiz? Imkon qadar bir kunda 1 yoki 2 qoshiq
salatga yoki shunchaki o'zini ichishlik orqali tanamizdagi qon tomir devorlari mustahkamlanishni boshlaydi. Buyrak himoyalanishni boshlaydi va tanamizdagi qon tomir yo'llari erkin harakatlanishni boshlaydi. Mana sizga 3 ta maslahat. Mana shu 3 maslahatni kim qilib va qanday natijalarga erishayotganini yozib borsa, biz albatta xursand bo'lamiz. Agar kimdadir qo'shimcha savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozing. Agar kommentariyada sizga javob berishga ulgurmasak, bizda Telegram gruppamiz bor. Telegram gruppamizga o'tib savollaringizni yozadigan bo'lsangiz, albatta u yerda sizning savollaringizga javob berib o'tamiz. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta obuna bo'ling. Va yuqoridagi ma'lumotlar kimga kerak? Kim qaysi qarindoshingiz yoki birodaringiz, opangiz yoki singlingiz yillar davomida davleniya kasallik bilan aziyat chekyapti. Meni pochiniy davleniya ekan, tuzalmayman ekan, endi shunday o'tib ketaman ekan deb tushkun holatda yashayapti. Yoki shunday bo'ldi, endi taslim bo'ldim, endi dori bilan yashayman umrim oxirigacha deb hamma yoqdan afsalasi sovib ketgan onaxonlarimga, otaxonlarimga jo'natib qo'ying. Hali hayot oldinda, hali uzoq umr ko'rishsin. Va davleniyadan chiqib ketish yo'llarini ham o'rgatib o'tdim. Nima qilish kerakligini tushundinglar va shularga amal qilib hayotingizni to'g'rilasangiz, albatta biz xursand bo'lamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Zero davosi yo'q kasallikning o'zi yo'q. Davolanishni xohlamaydigan, dangasa, tanbal insonlar bor xolos.